Assalomu alaykum. Islom Studios kanalini kuzatib borayotgan hurmatli obunachilar, aziz aka-ukalar, mana bugun xudo xolasi yana bir darvozamiz ustunovka qilib bo'ldik. Bu darvozamizni Andijonga o'rnatdik, hurmatli obunachilar. Kimga shunaqangi darvoza kerak bo'ladigan bo'lsa, ekrandagi nomerlarga telefon qilaverasizlar. Ana shu ekrandagi nomerlarda Telegram, WhatsApp bor, bemalol murojaat qilaverasizlar. İşlerimiz yokken bu bir like basıp koyarsınlar. Komentariye göz fikirlerini kaldırırsınlar. Şimdi bu darvozamızı kısaca malumat kılıp sizlere düşündürüp veredigen bulsak. Darvozamızda razmerlerine keladigen bulsak. Enigi 4 metre oldu. Boyu 3.95 oldu. Hürmetli obunachilar. Tepesi addenli. Tepesi addenli. 50 cm joyu açılmaydı. İki yanını arka kılıp tepesini darvozaxona uzun bo'lganini hisobiga tepesini açıp gül kılıp o'rnatib berdik. Yarim ikki qavatli darvoza bu, hurmatli obunachilar. Endi bir boshdan tushuntirib o'tadigan bo'lsak, sizlarga stoykalarimiz 10lik shiyler bo'ldi. Profillarimiz 6ga 4, 1.5 stenka, chaspaklarimiz 2ga 2 bo'ldi. Bu ikinci qavati 1-1lik, bu tagidagi asosiysi 1.8lik bo'ldi. Negaki, mana ichida shunka bo'ldi, boshqa bo'ldi. Haligi darang durun, boshqa shovqin qilmaydi. Shuning uchun shunaqa qilib yarim ikki qavatli qilib berdik. Endi bunu har xil variantlari bor. Pulingizga qarab tayyorlab beraveramiz. Bu darvozamiz endi juda ham chiroyli chiqdi. Kimga shunaqangi darvoza kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Darvozamizning kraskasi обязательный грунтовка sachilgan. Buni ustidan mokri svet sachilgan. Xudo xolasa, laklari ham sachilgan. Uzoqroq turish turadi. Xudo xolasa, negaki yaxshilab sachdik kraskani, juda ko'pchilik tikanligi to'kilib boshqa bo'lib ketyapti. Shuni hisobiga chiroyliroq qilib, yana ham nima deydi endi, kraskani ko'proq urib shunaqa qilib beryapmiz. Negaki bizga ham endi hali odamlar ko'chib ketdi, kraskasi boshqa bo'ldi degan gap so'z kerak emas. Biz ham odamlar ham osonlikcha pul topmayapti. Shuning uchun biz ham iloji boricha yaxshi ishlar qilishga harakat qilyapmiz. Arzon ishlarda unchalik qilganimiz yo'q. Nimagaki hali 500 ming so'mlik, 450 ming so'mlik darvozalarimiz, shtampovka darvozalar, kraska ham ushlamayapti, qandaydir ko'chib ham ketib qolyapti darvozani, yutib eti ham yuqa bo'lganini hisobiga. Shuning uchun qalinroq darvoza bo'ladigan bo'lsa, kvadrat metri o'sha 650 ming so'm, 700 ming so'm, 1 million, 1.5 milliongacha tayyorlab beryapmiz. Bu darvozamiz kvadrat metrini 1 million 200 ming so'mdan tayyorlab berdik. Polni круговой aylanasi shvillar bo'ldi. 10lik. O'rtasi sentr zamok bo'ldi. Orqa holati, hozir orqa holatini ko'rsatadigan bo'lsam, baribir qop qorong'i turibdi. Yaxshi ko'rinmaydi. Endi hurmatli obunachilar, sizlarga tushunarli bo'lgan bo'lsa, bemalol telefon qilaverasizlar. Shunaqangi darvoza kerak bo'ladigan bo'lsa yoki boshqa darvoza kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Xudo xolasa tayyorlab beramiz. Qo'llab-quvvatlab bitta like bosib qo'yasizlar, kommentariyaga o'z fikrlaringizni qoldiraverasizlar.